keyin payg'ambar alayhissalotu vassalomni axloqlaridan xushbo'ylik yonlarida xushbo'ylik olib yurarekanlar chunki xushbo'y o'zlari tabiatan terilari badanlaridan xushbo'ylik taralib turadi shundoq bo'lsada xushbo'ylikni olib surib turishyuihni yaxshi ko'rar ekanlar mana shu surtishni nimaga ummat uchun dars bu farishtalarni jalb qiladi kim sassuv odamni oldida turgisi keladi shuning uchun ehtiyot bo'linglar o'zinglar tugur boshqalarni ham o'zinglardan tarqaydigan anqiydigan yomon badbo'y hid bilan ozor bermanglar u yuvinmaslik bo'ladimi sigaret chakish bo'ladimi samsoq yeyish bo'ladimi nima bo'lsa ham rahminglar kelsin yoninglardagi birodar unda nima ayb bir safda namoz o'qisanglar bechorani aqlini u'chirib yuborasizlar qachon tugarkan imom namozni tugatarkan deb xohlab qoladi de, tish ketishni yo suhbatlashsa tezroq suhbatimiz tugasin deydi rasulimiz alayhissalom buni g'irt teskarisini qilganlar doimo og'izlarini xushbo'ylab misvoklab yonlarida xushbo'ylak olib yurib qachon xohlasalar uni surtardilar birorda yaxshi bir hidni burniniz sezsa ko'proq hidlashlik uchun suhbatingizni kerak bo'lsa ozgina cho'zasiz sizga yoqib qolsada insonga yoqadigan narsa mana shu hidlar farishtalarga ham yoqadi oila ham xuddi shunaqa nafaqat inson o'zi kiyimi balki xonadonlarini ham shunaqa pokiza xushbo'y tutishlig kerak shunda inshaalloh farishtalar keladi